Buni darhol ko'ring. Hoji akamizdan maxsus sizlar uchun yangi robotchi Captiva 3imiz bugungi sotuvimizda. Mashinamizni ranglarini ko'rib turganlaringizdek, zemchuk, yillari 2014-yil, motorda, hadovoyda hech qanaqa ishi yo'qdi dedilar. Hoji akamiz aytishlaricha, mashinamizning bir tomchi kraskasi yo'qdi dedilar. Yana o'zingiz uchun tekshirib olasizlar. Balon holatiga kelgan bo'lsak, o'rtacha, normal holatda turibdi. Mashinamizni bitta ichki salonni ham ko'rsatib o'tamiz. Ichki holatlari ham chotki, idealni turibdi. Yurgan masofasiga kelayotgan bo'lsak, 1,5 krugdan sal o'tgan dedilar. Yana o'zingiz ko'rib bilib olaverasizlar. Mashinamizni yoqilg'i turlariga kelayotgan bo'lsak, siz bilgan o'sha metan gaz ballonlari ekan. Hoji akamizning yosh bolalari yo'qligi sababli mana shu orqadagi 2 o'rindiqda hech kim o'tirmagan ekan. Mana ko'rib turganlaringizdek, sementni 7 kishilik mashin bo'ldi. Gaz ballonlar ko'rganlaringizdek 3 ta mana shu kislorod balonchadan qo'yilgan ekan, pastda ikkita, tepada bitta. Sabab nima uchun? Mana shu sidilni bemalol ko'tarilish uchun. Hujjatlarda hech qanaqa muammosi yo'q dedilar. Istagan hujjatda qilib beramiz dedilar. Yana kelib mana shu mashinamizni ko'rib turganlaringizdek juda ham idealni turibdi. Ko'rib bilib olaverasizlar. Hoji akamiz aytishlaricha buni narxi bozorda 12 ming, 12,5 ming ekan. Sizlar uchun shu mashinani 11,5 mingga savdolashdik. Yana Hoji akamizni bir ko'ngillariga qo'l solib ko'rsangiz, bir nima o'tib beradi ekanlar. Ko'rib turganlaringizga yangi robotchi obuna bo'lishni unutmanglar. Bundan zo'rlar sizlar kutmoqda.